Tashvatda. Bu nima edi? Qanaqa? Qadaq. A? Nima? Mana hozir sahnamizda quyosh ketishini kutyapmiz. Undan keyin yasa tushadi. Sahna. Bular faxriy yorliqlar. Eshitdi kishi. Taqdirlanadi. Yuztami? 90. Bu Spark. Bu ham. Bu mani joyim. Hozir o'tirdim. Как? Nexia uchishdi. Anaqa. Bu igra o'ynatiladi. O'sha igrada podarkalar kichkinagina podarkachilar ham beriladi. Ishqilib bugun podarkam noka. И keyin mana bu yerda voy katta bolalarning mashinalari. Atarchil televizorlar, voucherlar ham bor. Yo'da mana assa mashinalar kutib turibdi. Mashinalar ham prizga qo'yilgan. Priz maska rag'batlantiruvchi mashinalar. Bu esa podarkalarni olib chiqish vaqti, obor qo'yish vaqti. Kiye mashinalar ham qo'yilgan. Juda ham ko'p. Range Rover ham kiryapti super sovringa. Podarkaga. Rasmmi, videomi? Bo'ldi, oldim. Videoga. Video. Kimga olaman? Yo, bo'ldi, video bo'pti. Bo'pti, boshqa tomon. Saqayn qilmang, boshqa tomon oldim desiz, mana qilmang. Oldim mana. Chiq ket, ketyapti-da uni. Ha, ketyapti deng. Bizani mehmonimiz Dilshodaki Mirza Murodovlar. Demak, hamma ularni tashrif buyurgan. 3 4 5 10 ta mashinamiz bor. Kimni kayfiyati yo'q, nima bu? Qasi chalishni hali. Hamma bo'yinsiz bir boshladingiz-ku. Sal kichkinaroq. Maykal-maykal nasib bo'ldingiz. Bularni chachamasmi? Siz ham nima olasiz bularni? Nima olasiz? Olasiz sizga to'g'ri keldik. Ha, o'rningiz to'g'ri keldingiz. Mana shuncha mashina sovg'alar bor. Demak, ikkingan 10 ta mashina. Tramp kompaniyasi prezidenti. Sultan Muradov, Prime kompaniyasi prezidenti. Assalomu alaykum aziz va qadrli tadbir ishtirokchilari. Prime kompaniyasi bosh ofisi sizlarni kutganidan juda xursandman. Bugungi tadbirimizning asosiy maqsadi O'zbekistonning turli kompaniyalarining jamoasi o'z ishini ko'rsatayotgan ijobiy munosabati taqdimlarga sazovordir. Bu shuni ko'rsatadiki, biz to'g'ri olganlar bilan ishlayotgan ekanmiz. Avvalambor Prime mijozlariga va undan keyin ajoyib Prime jamoasiga kattakon rahmat aytaman. Kompaniyamiz siz tufayli kech kelmaydigan xodim deb. Eng ko'p kech keladigan nima? Eng iqtisodchi xodim. Tartibli.
shogirdlaringizdan xabarsiz bo'ling. Ular tashkilotlar. Ana. Hoşçakalın. Olmaz kolaylıklar. Albatta ko'rib turganingizdek, bugungi tadbirimiz juda ham zo'r o'tyapti. Ko'rganingizdek, Ukraina jamoasida har birta ishlagan xodimlar juda zo'r taqdirlashadi. Hatto uylar, qimmat bo'lgan taqdirlashadi. Shuning uchun ham maslahatim. Mana azizlar mebelni ham podarkaga qo'yilgan. Hozir mana rasmini ko'rdi hamma. iPhone berdilar. Kansert. Yo'q, yo'q ko'rsatamiz. Yo'q, kansert. Televizor kansert olib ketadilar. Mana kelyaptilar. Buxoro gipermarket. Baxtiyor aka. Mana 55 tali smart televizorlar ikkita. Televizorlarni olishga keldi. Mana ayni sababiga ko'ra kelyaptilar. Dodir o'z. Yetib qo'yasiz. Dodir aka bordi. Beshta konditsioner. Beshta konditsioner yutib olgan. Samarqandda Nodir aka. iPhone nechchi? Turkiyaga sayohat 12 Pro Max telefon. A 12 ekan. Yo'q, shunday qara. Nodiraga. Mana. Ey, nano. Navaro chiqdi dedimi? Ey, oxirgi model dedimi? Full dedimi? 12 Pro. Turkiyaga sayohat. Yaxshi bo'lib keldi. Sog' bo'ling. Mazza. iPhone 12li bor. Bizda keyingisi Marg'ilon shahridan Muhammad Amin dinlarimiz. Muhammad Aminga Lighthouse mebel magazinidan qimmatbaho mebel va 55 tali televizorimiz. Smart televizor. iPhone 12. Mebel. Mebel ham oldilar. Son qoyalar. Mebel yetib oldi. Televizor ekan. Hozir shu joyda bitta texnik e'lonimiz bor edi. 231 Damas rusumli avtomobil egasini 231 inshaalloh hammamizga nasib qilsin, shunaqa farzandimizga shunaqa mashina, mana boshqa
e'tiborga sazovor narsa qabul qilib olish. Bu moshinamiz kim haydagan? Sizmi o'g'lingiz? O'g'lingizmi? Tog'onsa, mana o'g'lingiz bu videoni biz 712 km qas, ne bo'y moshinadan turtdi, boshlaysiz. Va ha. Yaxshi. Mana 10 ta mashina egallar. Farqli mashina olganlar. Lada. Lada, yana. Ну, на чайнице.